Tomorqa o'zini bilgan oila uchun bamisol bir xazina. Chortoq tumanida undan unumli foydalanayotgan xonadonlar ko'p. Ma'lumotlarga ko'ra, Chortoq tumanida 57 ta mahalla fuqarolar yig'ini mavjud bo'lib, 36408 ta xonadonda 50604 ta oila istiqomat qilmoqda. Xonadonlardagi tomorqa maydonlari jami 1661 gektarni tashkil etadi. Geografik joylashuvdan kelib chiqib, tuman markazidagi 23 ta mahallada limonchilik, sabzavotlar ekish yo'lga qo'yilgan bo'lsa, yuqori qismidagi 26 ta mahallada kartoshkachilik rezervuarlar yetishtiriladi. Yana chegara hududda joylashgan 8 ta mahallada chorvachilik va issiqxonalar ommalashgan. Yerga mehr bergan va o'zi kutgan hosilni ekib, yaxshigina daromad topayotganlardan biri Alisher Abdullayev Zafar Diyor mahallasida istiqomat qiladi. Xonadonga qadam qo'yishingiz bilan uy sohibasining gullarga ishqibozligi va turli navlarni yetishtirish bo'yicha tajribaga ega ekanini ko'rasiz. Xonadonimizda shu 2 sotix issiqxonani barpo qilganmiz. Shu issiqxonamizda 15 tup limon, 2 tup apelsinimiz bor, 4 mandarinimiz bor, banan bor. Undan tashqari shu issiqxonani bo'sh joylarga ko'k piyoz, ko'katlar qilamiz. O'zimiz ro'zg'orimiz uchun, o'zimiz foydalanish uchun bozorda sotib olamiz. O'zimizdan chiqadi hamma narsa. Mana shu issiqxonani tashkil qilganimizga 5 yil bo'ldi. Lekin o'sha ekkan limonlarimiz hamiz hosilga kirib, mana 3 yildan beri hosilini sotib, o'zimizga o'sha ro'zg'orimiz uchun ishlatamiz. 200 kilo, 300 kilodan limon mevalarini sotamiz. Undan tashqari olib qolamiz. Shu o'zimizga mahalla ko'y, qo'ni-qo'shnilarga beramiz. O'zimiz foydalanamiz. 2 million, 3 million, 4 million daromad qilamiz. Mana mandarin, apelsinlarimiz xudo xolisi mana 1 yildan beri mevaga kirib qoldi. Hali bozorga bermadi, lekin farzandlarimiz uchun, nabiralarimiz uchun, o'zimiz uchun o'zimiz yeymiz, foydalanamiz. Limonga ham juda haligi qattiq mehnat kerak yo'q. O'sha vaqtida o'g'itini berib, vaqtida suvini bersangiz, vaqtida o'sha dorisini bersangiz o'zi bo'ladigan unaqa qiyinchilik joyi yo'q ekan. O'sha oldinlari o'sha issiqxonada limon desa, voy bu buni qachonda meva qiladi, qanaqa bo'ladi derdik, lekin o'zimiz qilib ko'pchilikka tavsiya qilganmiz. Mana qo'shnilarimiz ham bizdan ko'rib o'rniga olib o'sha limonariylarni qilishdi. Xalqimizning ish bilganga ming tanga degan purma'no naqli bejiz aytilmagan. Bugun zamon izlanganniki, intilganniki. Uzoqqa bormay o'z xonadoni tomorqasini bog'u bo'stonga aylantirayotganlar. Muhimi, xazina yerdan daromad topayotganlar tumanning yuqori qismida joylashgan Orariq mahallasida ham ko'plab uchraydi. Mahallada salkam 4000 aholi bor. Bu yerning ob-havosi salqin, ayniqsa kartoshka, g'aynoli, olma, serhosil va ser daromad bo'ladi. Ishning ko'zini bilgan usta dehqonlar allaqachon tomorqada yetishtirilgan mahsulotlardan orttirib, qishlik uchun jamg'arib qo'ydilar. Mahalla fuqarolar yig'in hududi 38 gektardan iborat, har birini xonadoni 10-12 sotix atrofidan tashkil topgan. Bu tashkil topgan hududimizda u yerlardan foydalanish darajasi har yiliga 10 million 15 milliongachalikka daromad qilishadi. Bog'dorchilik va sabzavotchilik jarayonlarida o'zlarini ehtiyojlardan ottirganlarni respublika bo'yicha ham aylantirib buni sotishadi. Yana bir jihat, keyingi yillarda xonadonlarda issiqxonalar ommalashdi. Bu yerni bo'sh qo'ymay, qishin yozin daromad olish imkonini bermoqda. Tahlillarga ko'ra, ayni vaqtda Chortoq tumanidagi 3000 dan oshiq xonadonda zamonaviy usuldagi issiqxonalar bor. Albatta, bu borada 2-3 marotabadan hosil olishga ham erishyaptilar. Murodjon Mahmudov xonadonidagi 15 sotixli issiqxonada ilk bor birinchi pomidor, keyin esa bulg'or qalampiri yetishtirdilar. Tomorqadan foydalanayotganimiz yaqin 3 yil bo'lib qoldi. Hardan yildan yilga tobora o'sha tajribamiz oshib boryapti. Hozir bir yilda 2 martadan hosil olyapmiz. Birinchi hosilimizga pomidor ekuvdik. Hozir ko'rib turganingizdek, ikkinchi hosilga bolgar ekdik.
o'ziga yarasha mehnatlari bor, avvalan bor. Yaxshi qarash kerak. Yangi chiqqan texnologiya asosida hozir tomchilar sug'orish orqali sug'oryapmiz hozirda. Bir yilda xudohalsa daromadi yaxshi 50 million shunaqa daromad beradi. Lekin o'ziga yarasha mehnati bor, mashaqqati bor. Har kuni 2 mahal kirib qarash kerak. Hosillariga qarab yaxshi parvarish qilsa, o'sha o'ziga yarasha mehnatini qaytaradi. Bizdan orqali qo'ni qo'shlarimiz, qo'ni qishloqdagilar ko'rib-ko'rib, o'zlaridan o'rganib, o'sha orttiryapti, hunar biz ulashyapmiz ularga. Ichki bozorlariga, bo'lmasa Toshkent Qo'yliq bozorlariga, chetga, Voxoyga chiqariladi. Kimdan buyurtma bo'lsa, shunga qarab buyurtma asosida 3 kunda bir uzilib, 4 kunda bir uzilib shunaqa yetkazib beriladi. Birinchi hosilimiz pomidordan 20 tonnacha hosil oldik. Shu 13 sotix nima yer maydonimiz bo'lsa shunaqa oldik-da. Balganimizda 8 tonna 10 tonna chiqib qolish niyatimiz bor. Chortoqliklar yerning har qarichini bo'sh qo'ymaslikka odatlanishgan. Mirishkorlar mehnatining samarasini xonadonlarda g'arq pishib turgan mevalar, oltinday tovlanayotgan uzumlardan ham bilsa bo'ladi. Darvoqa, oltin kuz bu yil dehqonlardan o'z saxovatini ayamadi. Qay bir oila a'zosi bilan suhbatlashmang, yil mobaynida ob-havo tomorqa uchun ko'ngildagidek bo'lgani, buning ortidan yaxshigina daromad kirgani, olma, uzum, kartoshka, piyoz, pomidor keragicha yetishtirilganini ta'kidladilar. Bu albatta to'kinlik, to'qlik demakdir. Tahlillarda qayd etilishicha, ayni paytda 1309 gektar xonadon tomorqalarining 550 gektardan oshig'ida ertaki 90 bosli ekinlar ham ekib bo'lindi. Xonadonimiz tomorqasi 10 sotug'dan iborat bo'lib, har xil ekinlarni ekib foydalanamiz. Shulardan 2 sotug'iga issiqxona qilganman. Issiqxonada 35 tip uy tutib limon, uy tutib mandarinimiz bor. Hozir bu yil mevaga kirdi. Endi xudo xohlasa yaxshi natija kutyapmiz. Hop, yana bir ikki sotuv joyiga ko'k piyoz, har xil ko'katlar ekanmiz, bolgarsiyani qalampirlarda ekanmiz. Shu kechgacha mana shular bilan ovora bo'lib o'zimiz nafaqada bo'lganligim sababli endi uyda ko'proq shug'ullanaman shu ishlar bilan. Shaxsiy ustaxonamiz bor, shu mahallaga qandaydir nafamiz tegadi degan maqsadda qilingan. Kartoshka ekamiz erta bahorda, uni undiga mana luylalar ekdik. Pomidor ekamiz, 2 marta hosil olamiz pomidordan ham. Hovlimizdan chiqayotgan kartoshkamiz masalan o'zimizga qishga yetadi. Hop, yetmay qolsa jiyabjiy masalan bozordan ham xarid qilishimiz mumkin. Erta bahorda ekkan masalan pomidorimizni ham bozordan olishga ehtiyojimiz yo'q, uydan chiqib turadi. G'ujirligimizga shunaqa yordam turadi. Yerni boqsang, yer seni ham boqadi degan purma'no hikmat bugun Chortoqda yashovchi ko'plab xonadon egalarining hayotida ham o'z isbotini topmoqda. Ekin yerlardan maqsadli va samarali foydalanib, agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida sifatli joriy etgan oila sohiblari kam bo'lmayaptilar. Yildan yilga daromadlari oshib, turmushlari farovonlashmoqda. Bu boradagi ishlarni jadallashtirish va aholining yashash sharoitini yaxshilash ishchilik kasb etib, asosiy e'tibor natijadorlikka qaratilmoqda. Bugungi kunda Chortoq tumanida suv ta'minoti og'ir bo'lgan mahallalarda suv ta'minotini yaxshilash maqsadida 5 ta mahallada jami 9 dona katta hajmli vertikal quduqlarimiz kavlab chiqarildi. Buning natijasida 270 dan ortiq tomorqa yer egalarini tomorqalarni o'z vaqtida sug'orish imkoniyati yaxshilandi. Tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi hisobidan 67 nafar fuqarolarimizga issiqxona bog'dorchilik yo'nalishida jami 1 milliard 610 million so'mlik imtiyozli kredit mablag'lari ajratildi. Bir so'z bilan aytganda, tomorqa har bir oilaning chin ma'nodagi xazina manbai, uning dasturxonimiz fayz u barakasi, aholi turmush farovonligini ta'minlashdagi o'rni beqiyos.